Qor shunaqa chiroyli yog'ib berayotganda, qizlardan iltimos qilib yuribman. Mana шлем qolib ketgan ekan. Qizlardan iltimos, qizlar, mani rasmga olib beringlar deb yuribmanda, никак olib berishgani yo'q. O'zimcha kiyinib ko'chaga chiqib olganman, шлем yo'q. Qizlarni шлем ini olganman. Hamma qanaqa video tushsa tushib, rasm olsa olib yotibdi, man becharaga yo'q. Iltimos, chiroyliroq kadr olib beringlar desam, bilmayman, что-то yemagan kadrlar chiqmayapti-da. Xullas, sizlarga chiroyli chiroyli kadrlar qo'ymoqchi edim, что-то o'xshamaydi shekil. Mana bittasi chiqdi. Qani, olib berib ko'rsin, ko'ramiz. Следующий. Manga rasm kerak.